Yonimda kulib o'tirardim aşka, ortimda esa boshqa gap edi. Do'stman degan ko'p odamlar foyda tugasa yo'q bo'lar edim aşka. Bir dasturxonda o'tirganlar, birga orzu qilgan odamlar, vaqt kelganda bilinib qoldi kim haqiqiy, kim aşka ekan. Niqoblar tushdi, yuzlar ko'rindi, gaplar eshitildi, haqiqat bilindi. Do'st deb yurgan mashka aslida yo'lovchi ekan. Yuragimga yaqin qo'yganlar sinovda uzoqchi ekan mashka. Men o'zgarmadim, vaqt o'zgardi, odamlarning rangi ko'rindi. Oldimda boshqa, ortimda boshqa, shundaylar ham uchradi. Lekin rahmat ularga ham, kim ekanini bildim baribir. Endi yuragimga kiradiganlar so'z bilan emas, amal bilan kirar mashkalar. Bugun kulaman chunki uyg'ondim, bugun qushliman chunki tushimda niqoblar tushdi. Men esa qoldim, ular gap bilan yashadi. Men esa yo'limda yurdim, vaqt hammasini ko'rsatdi. Hech kimni ayblamayman, faqat bir narsani bildim: hamma yoningdagi inson do'st bo'lavermas ekan.